darzob deganda nimani tushunamiz? Darzobni asli oti vizrob. Vizrob bilan darzobni farqi nimasadi? Tabaqoti nosiriga yo ravzati safoga Turkistonnoma va yoki mana bu imperatoriy sahara navardon. Ayo darzobni o'tmish tarixi to'g'risida amalan biron ish bo'lganmi? Mana shu obod tarixiy kitoblarda yoki tarixiy joylar bor, ularni asrash uchun biron ishla bo'lganmi, qanaqa? Mana bu yerga obodot tarixiy favqulodda bor. Bu davrlar tarixdiki va qabl az sarmoyadori. Ma'naviy sovg'a. Chorshanba oqshom soat 9:00 da.